Qin plastik operatsiyasi bu ayollar hayot sifatini yaxshilovchi operatsiya hisoblanib, lekin bu operatsiyadan keyingi tiklanish davri haqida ko'pchilik ma'lumotga ega emas. Bu operatsiyadan so'ng dastlabki 24-48 soat davomida ayollar ko'proq dam olishi, ya'ni bu yotoq rejimi hisoblanishi mumkin. Og'ir ishlarni qilmaslik, uzoq yo'lga yurmaslik va zo'riqishdan o'zini ehtiyotlash va asosiysi mashina haydamaslik muhim talab hisoblanadi. Vaqtinchaga sovunlardan, intim gigiyenik vositalardan foydalanmasligingizga to'g'ri kelishi mumkin va operatsiyadan keyingi uhud, ya'ni bu parvarish aytilgan tartibdagi meditsinador vositalar yordamida amalga oshiriladi. Shaxsiy gigiyenaga alohida e'tibor berish, antibiotik va og'riq qoldiruvchi dorilarni tartibi bilan qabul qilish muhim hisoblanadi. Odatda 6-8 hafta jinsiy aloqadan saqlanish tavsiya etiladi. Bu muddat to'qimalarni qayta bitishi va to'liq barcha jarrohlik amaliyotlaridan hosil bo'lgan chandiqlar surilib ketishiga yetarlicha muddat hisoblanadi. Agar sizda siydik tutolmaslik, qin kengayishi muammolari bor bo'lsa, ushbu raqamlarga bog'lanib, o'zingizga kerakli ma'lumotlar olishingiz va konsultatsiyaga yozilishingiz mumkin.